Assalomu alaykum. Ma'lumotlar bazasi kanaliga xush kelibsiz. Omsin laqabli ulkan dengiz toshbaqasi uzoq yillar davomida Tailandning Chonburi viloyatida joylashgan hayvonot bog'ida istiqomat qilgan. Biroq kunlarning birida unga g'amxo'rlik qiladigan maxsus xizmatchilar toshbaqaning bir tomonga og'ib suzayotganligini payqab qolishgan. Shuningdek, unda nafas olish hamda oziqlanish borasida ham muammolar mavjud ekanligi sezilgan. Butun Rossiya va O'zbekistondagi eng ishonchli sayt sovsavdo.ru sizga o'z xizmatlarini tavsiya qiladi. 2-4 oy ichida erkaklik ramzi, soqol hamda erkaklar va ayollarda soch chiqarish, 1 oyda gejalarni yo'qotib 8 kg'dan 15 kg'gacha semirish, 1-2 oyda 7 kg'dan 12 kg'gacha ozish, 1 oyda qorinlarni yo'qotib press chiqarish. Ekranda ko'rib turganlaringiz mahsulotlarimizdan foyda ko'rgan o'zbeklar, e'tibor bering, agar mahsulotdan aytilgan vaqtda foyda ko'rmasangiz, pullaringiz 100% qaytarib beriladi. Mahsulotlar Moskva, Sankt-Peterburg va Toshkentda 1 soatda olib kelib beriladi. Telefon qiling yoki Telegramda yozing. Shundan so'ng uni yaxshilab tekshirish maqsadida veterinar shifoxonasiga olib kelishgan. Biroq keyinchalik ular aniqlagan narsa tom ma'noda barcha mutaxassislarni shok holatiga tushirib qo'ygan. 2017-yilning mart oyida dengiz harbiylari 60 yoshli uzoq umr ko'ruvchi toshbaqani tibbiy tekshiruvdan o'tkazish uchun Bangkok shahriga olib kelishgan. Rentgen natijalari toshbaqaning oshqozonida har xil shakldagi begona jismlar borligini ko'rsatgan. So'ngra mazkur jismlarni u yerdan chiqarib olish maqsadida zudlik bilan operatsiya qilish lozim degan yakuniy bir to'xtamga kelingan. Bangkok shahrida joylashgan Chulalongkorn oliygohi veterinarlari ushbu operatsiyani o'tkazishni o'z zimmasiga olishgan. Jarrohlik operatsiyasi taxminan 7 soat davom etgan. Uning qornini yorib ko'rib, shifokorlar tom ma'noda shoshib qolishgan. Ma'lum bo'lishicha, uning oshqozoni uzoq yillar davomida toshbaqa tomonidan yutib kelingan ko'p miqdordagi metal tangalarga to'la bo'lgan. Shifokorlar operatsiya davomida uning oshqozonidan 1000 yaqin umumiy og'irligi 5 kg keladigan tangalarni va 2 baliq ovi uchun mo'ljallangan ilmoqlarni olib tashlashgan. Gap shundaki, sayyohlar orasida shunday irim mavjudki, agar dengiz toshbaqasi bor hovuzga tanga tashlansa, u holda Tailandga albatta yana qaytib kelinarkan. Mahalliy aholi esa uzoq umr ko'rishni niyat qilib, u yerga hatto yaxshigina pul ham tashlasharkan. Avvaliga dengiz toshbaqasi murakkab jarrohlik operatsiyasini juda yaxshi o'tkazgan. Shifokorlar bergan bayonotda toshbaqaning qayta tiklanishiga 1 hafta muddat yetarli bo'lishini va shundan so'ng uni bemalol boshqa toshbaqalarning yoniga qo'yib yuborish mumkinligi aytilgan. Biroq oradan 2 hafta vaqt o'tib, tangalarni olib tashlash jarayonida boshlangan tabiiy ichak tortishi toshbaqa ichaklarining teshilishiga olib kelgan va shifokorlar ikkinchi jarrohlik amaliyotini o'tkazishga majbur bo'lishgan. Operatsiya chog'ida shifokorlar tasodifan toshbaqa organizmida yana bir muammo borligini aniqlashgan. Ya'ni qon tarkibida keragidan ortiq nikil moddasining mavjud ekanligini. Umuman, bu turdagi toshbaqalar bemalol 80 yil umr ko'rishlari ham mumkin ekan. Shuning uchun oliygoh shifokorlari reproduktiv urg'ochi sanalgan va davolab ozodlikka qo'yib yuborilishi ko'zda tutilgan omsinni o'z turiga mansub boshqa toshbaqalarni saqlab qolishlikda asosiy rolni o'ynashga umid qilishgan edi. Biroq u qon tarkibida me'yordan 200 barobar ortiq bo'lgan nikil moddasi tufayli operatsiya chog'ida nobud bo'lgan. Aynan shu sababli insonlar atrof muhit va bizni o'rab turgan tabiatga nisbatan yanada mas'uliyat bilan yondashishlari lozim. Chunki ba'zida o'ylamay qilingan birgina harakat ayanchli oqibatlarga olib kelishi ham mumkin ekan. Bizda hozircha shular edi. Xayr, salomat bo'ling. Sifatiga 100% javob beramiz. Tanadagi oq dog'larni, psoriaz, teri kasalliklarini, qo'ltiq terlashini ketkazuvchi, yuzdagi va tanadagi husnbuzarlarni, sepkillarni ketkazuvchi, yuzdagi qora dog'larni, ajinlarni ketkizib yoshartiruvchi. Shuningdek, varikozga qarshi mahsulotlarni ham sizlar uchun tavsiya qilamiz. Mahsulotlarimizga garantiya beramiz. Ekranlaringizda ko'rinib turgan raqamlarga qo'ng'iroq qilishingiz yoki Telegram, Imo, WhatsApp orqali aloqaga chiqishingiz mumkin.